DNA tekshiruv natijasi. Unga ko'ra 10 yildan buyon boshini silab kelayotgan ota aslida farzandga begona ekan. Isbotlovchi sababi. Ushbu kundalikning egasi hayotning har bir jarayonini mana shu daftarga yozardi. Hozir esa yo'q. Lekin nima uchun u o'z joniga qasd qilganini daftar yordamida bilish mumkin. Haligacha o'zimga kelolmayapman. Bu shpritz sog'liq bilan bog'liq muolajalarga xizmat qiladi. Lekin birgina befarqlik sabab bir insonni nogironlik aravachasiga, ikkinchisini esa qamoqxona mahbusiga aylantirdi. Bedrak yo'qolgan ayolni topishda yordam bergan yagona ashyo mana shu zirak bo'ldi. Uning juftini qutqaruvchilar mahalladagi quvurdan topishgan. Ushbu oshxona anjomi bilan esa mehmonga kelgan Ulfat do'stining qotiliga aylandi. Katta qarzi bor edi, tushunyapsizmi? Ne-ne orzu-havaslarda kutilgan qizaloqning oyoq kiyimi qo'shni bo'ydoqning yotoqxonasidan topildi. U maktabga ketganicha qaytmadi. Hayratlanarlisi, ushbu vasiyatnomadagi tilxatda merosxo'rning ismi negadir gugurt yordamida kulga aylantirilgan. Yer otamdan qolgan, ammam xo'jayin emas. Bu esa qon. Buning tafsilotlari o'ta ayanchli va hayratlanarli. Hozir ochiqlay olmaymiz. Ammo yangi mavsumda bu kabi qaltis mavzular atroflicha o'rganiladi. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda g'ayrioddiy voqealar sodir bo'ladigan manzillar haqidagi videolarni ko'plab uchratyapmiz. Bu kabi kontentlar ana shu hududda istiqomat qilayotgan aholi vakillari orasida sarosima uyg'otmoqda. Bugun Chirchiq shahrida joylashgan Arvohlar maktabi nomini olgan bino haqida gaplashamiz. Ma'lumotlarga qaraganda mazkur binodan dastlab o'quv muassasasi sifatida foydalanilgan. Ammo ba'zi sabablarga ko'ra hudud hozir tashlandiq holda. Aholi vakillarining fikriga ko'ra u yerdan turli qo'rqinchli ovozlar eshitiladi. Bu yerda arvohlarni ko'rganmiz deyotganlar ham bor. Tashlandiqdagi mavhum olam haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. Chirchiq shahrida Askochinskiy ko'chasida texnikum yonida istiqomat qilaman. Bir yoshimdan birin shu rayonda yashayman. Bu yerda hech qanaqa sharpa, hech qanaqa dovushlarni biz eshitmaganmiz. Men yashma shu hududlarda turaman. Shu blogerlar mana shu joyga kelganda har qog'ozni chiqqandan keyin men o'zim kelib tekshirib ko'rish uchun keldim mana shu joyga. Boshda ishonmadim, to'g'risini aytsam. Keyin har xil ovozlar chiqdi, har xil joylardan narsalar o'tayotgandek bo'ldi. Qo'rqib ketganimdan keyin yugurib qochib chiqib ketdim joylardan. Chirchiq shahrida istiqomat qiluvchi aynan mana shu holatda o'zi ko'rib qo'rqib ketgan yigit Xushyorbek Furqatovni studiyamizga taklif qilamiz. Xushyorbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yoshingiz nechida? Yoshim 17da. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, demak siz biz bugun tilga olayotgan manzilda bo'lgansiz va u yerda qandaydir ko'zingizga arvohlarmi, sharpalarmi ko'ringan. Bir boshdan gapirib bersangiz, nima uchun ana shu manzilga bordingiz va nimani ko'rdingiz? Avvalam bir assalomu alaykum hammaga. Men Chirchiq Toshkent viloyatida Chirchiq shahrida istiqomat qilaman. U texnikum mana yashash joyimga yaqin bo'lganligi uchun blogerlar kelib videolar qilganman, uni ko'rganman va anaqa bo'lgan. Ishonmaslik bo'lganda o'zim borib tekshirmoqchi bo'lganman. Va kirganman yoqqa. Kirganman va bir oradagi masofa bir 6-7 metrcha nimadir o'tib ketib qolganda. Xuddi kalamiz hozir men sizni ko'rib turgandek bo'lsam, xuddi shunda o'tib ketib qolgan. Keyin qo'rqib ketib qolganman, chiqganman. Har xil ovozga kelgan. Chiqqanimdan keyin shu binoni tark qilganman. Tark etib, bino o'zi 3 etajli. İkinci etajda yonma-yon ikkita oyna yonib turgan. Chiroqlar yonib turgan. Lekin o'tdan hech qanaqa to'q o'tmaganda, o'tda hech kim yashamaydi. Keyin bir boshdan aniqroq fikr bildirsangiz,
Gözümün aldıdan demek 2-3 kadem narroqda bir narsani ko'rdim dediniz. Qanaqa holatda ko'rdingiz? Kimni ko'rdingiz? Va ovozni eshitdim deyapsiz. Aniq qanaqa ovozni eshitdingiz? Ovozi nima desa bo'ladi? Xuddi odamdek aniq qilmaydi-da. Ovoz boshqacha. Ovozni tasvirlab bera olmayman. Ko'rinishi anaqa oddiy emas-da. Osil turadi, kiyimlari ham qanaqadir boshqacha. Oppoq narsa lekin. Xo'p, tushunarli. O yerga demak tok o'tmagan, ammo chiroqlar yoqiq edi dedingiz. Yuqori qavatda. Siz o yerga chiqdingiz, undan keyinchi? Va u yerga chiqdim-ku, o'tda svet yo'q edi. Xo'p. Svet yo'q ekan, yana o'tni tark etdik. Ana shu manzilda, biz aytayotgan binoda ayrim yoshlar o'z joniga qasd qilgan haqidagi mishmishlarni ham eshitdik. Ha, u narsani men ham eshitdim. O'shda istiqomat qiladigan odamlardan. Aha. Bilmadim lekin ular sama ko'zim bilan ko'rmayapman. Balkim tushunarli. Siz borganingizda yoningizda kim bilandir borganmidingiz yoki bir o'zingizmi? O'rtog'im bilan borganman. O'rtog'ingiz ham ko'rdimi siz ko'rgan narsani? Ha, u ham ko'rdi. Sizni ko'rdim deb. Birinchi bo'lib blogerlarni chiqishidan keyin siz qiziqib bordingizmi u yerga? Ha. Menimcha o'sha blogerlarni ko'rganingizda sizning xayolingizdagi nima deydi ani o'rnashib qolgan bo'lsa kerak, xayolingizdagi tasavvurlaringiz bo'lsa kerak menimcha o'sha ko'ziga ko'ringan narsa. Yo aniq ko'rdingizmi? Ya aniq ko'rdim. Chunki men hozir men sizni ko'rib o'turmanu, xuddi shunaqa aniq ko'rildi. 3-4 qadam nariyoqda. Shuna o'tib ketdi. Nimadir? Kechqurun bordingizmi u yerga yoki kunduzi bordingizmi? Ну, kechroq bo'ldi уже. Хорошо. Bir o'zingizmi yoki 2 kishimi deylar? Yo, 2 kishi bo'lgan. 2 kishi bo'lganda qarang, yoningizdagi sherigingiz ham o'sha narsani ko'rdimi? To есть, siz ko'rgan narsani u ham men ham ko'rdim deb tasdiqlayaptimi? Ha. Tushunarli. Mana shu holat bo'ldi. Siz qaysidir ma'noda shok holatiga tushdingiz. Kimgadir e'tibordingizmi, kim bilandir bu masalani muhokama qildingizmi va sizni o'sha do'stingiz bilan balki fantaziyalarda o'sha narsa ko'ringan bo'lishi mumkin. Sizga o'xshab boshqa ko'rganlar haqida eshitdingizmi? Ko'rganlar haqida eshitmadim-u, uni hech kimga ham aytganim yo'q. Chunki u narsani ikkalamiz ko'rdik-ku, tasvirlab berish menimcha ustimizdan kuladi deb hech kimga aytganim yo'q. Qarang, mana hozir aytdingiz-ku, chirchiq o'sha o'rtog'ingiz bilan bordingiz-a. Siz blogerda ko'rdim dedingizmi? Qana qilib borib qoldingiz o'tgan? Borishdagi maqsadingiz nima edi? Birinchidan, ikkinchidan hozir aytayapsizki, ishonmasligi mumkin edi deb. Lekin vaholanki ishonmasligi mumkin, lekin kelib studiyaga hozir shu narsani gapiryapsiz. Endi o'sha paytda tasvirga oladigan yoningizdagi o'rtog'ingizmi? Telefonga tasvirga olish imkoni bo'lmadimi? U blogerlardan ko'rganimiz har xil narsalarni aytishdi, ular ham eshitganda har xil narsalarni ko'rgan ham bo'lishi mumkin. Men o'sha narsani ishonmadim-da, to'g'risi o'zim ishon. Keyin mana bunaqa narsa bor, shom paytida borgansiz, qo'rqqanga qo'sh ko'rinadi dedi. Masalan, siz uni eshitib bordingiz-da, endi hozir men nazarimda endi mana bunaqa taassurotda bo'lyapman. Masalan, mana bu narsani eshitsam, o'sha joyga borsam, shom orasida men ham qo'rqqanda ko'zimga bir narsa ko'rinadi. O'rtog'im bilan borgan bo'lsam, bizchi billa ko'rdik shuni deb o'zimizni ishontirishimiz mumkin-da. Lekin men shu yoshga kelib hech qachon tashlandi joylarda ham bo'lganmiz, boshqa ham bo'lganmiz, bu narsalarni eshitganmiz, lekin bunaqa narsani men taassurotda ham tirik olamda ham ko'rmadim. Aganmanda shuni siz isbotlab bera olasizmi? Faqat tilda bo'lyapti-da hozir. Shu savolingizga maylimi hozir bulardan oldin biroz psixologik yondashuv bilan javob beraman. Hozir mana shu holatni tasvirlayotganda o'sha ularda qo'rquv, hayajonga tushirish holati kuzatilyapti. Tasavvur qiling, rostdan shu holatni his qilgan odam qanday xayoliga keladi? Keyin telefonni olaylik. Menga ko'rgan paytda shu narsani asoslab beraman deb. Bu birinchidan. Ikkinchidan hammaning shaxsiy individual psixologik xususiyatlari turlicha bo'ladi. Siz anglamagan, siz idrok qila olmagan, sizga ko'rinmagan narsa bularga namoyon bo'lishi mumkin. Keling, hozir studiyamizga mana shu nuqtada, demak, qahramonimizning do'stini taklif qilamiz. Demak, ana shu manzilda birga bo'lishgan va birga o'sha sharpami, qora libosdagi kimnidir, demak, ko'rishganligini aytishmoqda. Azimboy Sobirovni taklif qilamiz. Xushyorbek bilan ular ana shu binoda birga bo'lishgan. Yosh o'tganda ham tetiklik sog'lom yashashga bog'liq. Undan tashqari yildan yilga yosharib borayotgan kasalliklar soni ko'payapti. Ulardan biri qandli diabet. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, dunyo aholisining 500 milliondan ortig'i qand kasalligiga chalingan. Shuning uchun ham unga qarshi jiddiy kurashish kerak. Aks holda qonda qand miqdori ortib,
tana quvvatsizlanadi. Doimiy kuchli chanqoq va uning ortidan tez-tez hojatga borish ehtiyoji ortadi. Stress kuchayadi. Tundagi bezovtalik, oyoqlarning qaqshab og'rishi, ko'z nurining so'na boshlashi. Qandli diabetning kuchli simptomlaridan aziyat chekayotganlar sonini qisqartirish payti keldi. Qand kasalligining jiddiy muammolariga duch kelmaslik uchun sizga yechim taklif qilmoqchimiz. Dardni jilovlash kerak. Effect Herbals mahsuloti ekologik toza plantatsiyalarda o'stirilgan giyohlardan tayyorlangan organik mahsulot. Effect Herbals iste'mol qilib natijaga erishayotganlar kundan-kunga ortib bormoqda. Qand miqdori 12, 14 hatto 20 ga ko'tarilib ketadigan bemorlarning ijobiy natijaga erishayotgani bizni xursand qilyapti. Ular Effect Herbals mahsuloti iste'molining dastlabki kunidayoq qondagi qand miqdori me'yorlashganini aytishmoqda. Qandli diabet sizni yengishidan avval undan o'zingizni himoyalang. Hoziroq qo'ng'iroq qiling 55 kodi bilan 520-09-09. Malakali mutaxassislar sizni qiziqtirgan savollarga javob berishadi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. Effect Herbals. Salomatligingiz uchun qayg'uramiz. Effect Herbals. Salomatligingiz uchun qayg'uramiz. Azimboy, assalomu alaykum. Yoshingiz nechida? 17da. Xushyorbek bilan do'stsiz. Menlar ma'noni tushunganim yo'q. Blogerlar keldi, ko'rdik, har xil sharpalar ko'rinmoqda, har xil qo'rqinchli tovushlar eshitiladi deganiga qiziqib ko'rdim o'zim ham. Keyin og'animga aytdim, yur biz ham tekshirib ko'ramiz deb. Boshda hech qanaqa qo'rquv bo'lmagandi bizda. Kirganimizdan keyin har xil tovushlar chiqishni boshladi o'zimiz. Qanaqa tovushlar? Qandir bir qo'rqinchli, masalan, ushbu kinolarda bo'ladi, qandir qo'rqinchli ovozli. Ushbu kinolarni balki ko'p ko'rgandirsizlar sizlar. Haqiqatan aniq o'zlar chiqqan har xil. Xo'p. Keyin boshda qo'rqdik. Ozgina yurganimizdan keyin ko'zimizga narsa ko'rinishni boshladi o'sha. Aniq nima ko'rdinglar? Ana o'sha qop-qora narsa oldimdan shundan o'tib ketgan. Bu ham ko'rdim, men ham ko'rdik. Oqmidi, qoramidi? Menga qora ko'ringan ko'zimga. Aha. O'shandan keyin qo'rqqanmiz, qochib chiqib ketganmiz. Tushunarli. Binoning yuqori qavatida elektro toki o'tmagan bo'lsa ham chiroqlar yoqiq bo'lgani va u yerdan qandaydir dovush eshitilgani rostmi? Rost. Qanday dovush? Qandir qo'rqinchli bir ovoz tovushlar. Ovoz shak. Sizlarda ikkalaringizda ham men endi psixolog emasman, o'zimni fikrimni aytmoqchiman. Xayoliy tasavvurlaringizda shu narsa, chunki sizlar o'sha narsani o'ylab borgansizlar. Mana bir narsani aytaman, o'sha blogerlarni o'sha tashlandiq binosiga borganini meni 4 yoshli qizim ham ko'rgan. Shunda xonaga kirsam, mehmonda edik biz onamlarnikida, shu tashlandiq binoga kirib o'shani kuzatib turgan ekan. Bir o'zi emas, o'sha ko'pchilik bo'lib o'tirishgan ekan. O'sha kuni kechqurun meni uyg'otayapti. Suv olib bering, suv olib bering deb. Bor o'zing ichgin deb. Har kuni o'zi ichadigan odam ichmayapti. Yo'q, qo'rqaman. Ana yerda oq narsa ko'rinadi, arvoq ko'rinadi, arvoq ko'rinadi deb chiqib olib berdim. Ertasi kuni ham ko'zimga arvoq ko'rinyapti. Mana shunaqa gaplar gapirdim. Menimcha, sizlar ham mana shu xayolda borgansizlar u yerga va xayoliy tasavvurlaringiz bo'lsa kerak deb o'ylayman. Keyin nimaga hozir siz birinchi ko'rganda oq bo'lib ko'rindi dedingiz? Chunki hammamizning tilimizda, bizning fikrimizda shu narsa borki, ruh arvoh oq bo'lib ko'rinadi degan yozilib qolganda fikrimizga. Endi hozir bular aytayaptiki, qora kiyimda ko'rdim deb. Shuni qanaqa qilib tushunish mumkin? Oqmidi, qoramidi? Va keyin shunga aniqlik kirgiza olasizmi? Yoki balkim sizning fikringizda, sizning xayolingizda mana o'zim tushunishim bo'yicha piyarmi deb o'ylab qolganman-da hozir. Chunki ikki xil chiqyapti gap. Bittasi oq, bittasi qora ko'rdim deb. Hech qanday piyar emas bu. Ha, o'z ko'zim bilan ko'rgan narsam, hozir sizga aytib beraman. Nimaga bular oq, siz qora ko'ryapsiz? Sababi illyuziya degan narsa bor, narsalarni yanglish tasavvur etish. Nimaga oq qora, qora narsa oq ko'rinadi, ya'niki bu yerda mavjud bo'lgan real narsani hamma har xil talqin qiladi. Misol uchun deylik, qarshingizda ikkita og'irligi bir xil kilogrammga teng buyum turibdi, bittasi katta, bittasi kichkina. Lekin siz o'sha buyumlarni qo'lga olayotgan paytda o'z-o'zidan katta buyum sizga go'yoki o'lchami og'irlikday tuyuladi. Ular aslida bir xil. Nimaga? Bizda shunaqa stereotip bor, uni hajmi katta bo'ldimi, o'lchami ham shunaqa tuyuladi. Balki bularning holati, ya'niki bir xil narsani turlicha ko'rish illyuziya bo'lishligi ham mumkin. Men yana bitta narsa qo'shmoqchi edim, opa. Uzr. Bilasizmi, munosabatga juda ham qattiq bog'liq. Men masalan ishonaman. O'sha bular aytayotgan binoda men bo'lganman. Biz syomochni guruhi bilan bordik, taqdir taqozosi bilan 1-2 yil oldin. Men bu narsani ishonganim uchun bizning ko'zimizga hech narsa ko'rinmadi, unsiz ko'pchilik edik. Lekin qo'rqinchli haqiqatdan. Agar bular ishonmadik deb bordi,
aynan bularni munosabati bor. Bular inkor qilayotganda o'sha patostaronniy mir deylik, ruhiy olam namoyandalari o'zlarini ko'rsatishadi. Ya'ni bularda o'sha ishonch hosil bo'lishi uchun. Hozir chorni PR qilib, promotorni ko'paytirish uchun har qanday mavzuni ko'tarib chiqadi. Lekin bu degani u joyda ruhlari yo'q degani emas-ku. Jinlar va farishtalar bu dinda ham berilgan, Qur'on kitobida. Tushunyapsizmi? Bu bola hatto ko'rmagan bo'lsa ham o'sha joyda o'sha narsalarning borligi bu ayni haqiqat bo'lishi mumkin. Bular hozir qo'rqib ketganda yana borish istagingiz bormi u yoqqa? Bundan tashqari yana bir haqiqat bor. Mana shu yerda sizni to'xtatishga majburman, chunki ana shu binoda boshpanasiz qolganlar borib yashash haqidagi ma'lumotlar ham bor. Balki sizlarga ko'ringan ham, eshitgan ham o'sha boshpanasiz uysizlar kirib olgani va ularning ovozi ularning bir soyasi ko'ringandir. Yo'q, lekin u soyaga o'xshamas bu narsa. Boshpanasizlarni ko'rdinglarmi o'tdi uysizlarni? Ha. Bor edi. Bor edi. Bularga savolim bor edi, kelaveringlar. Mana sizlar ketyapsizlar maqsad bilan. Nimadir bor, chunki o'sha yerga borishyapti. Blogerlar shu narsani ko'rsatib berishdi. Biz ham shuningni ko'ringlar, qani ular nimani ko'rdi degan maqsadda borgansizlar. Lekin borishdan oldin baribir maqsad qo'yibsizlar, shuni ommaga ko'rsatish uchun. Haqiqatan shunaqa bor ekan deb boryapsizlar-da, lekin o'zingizlarning xavfsizligingizni hisobga olmayapsizlar. Undan tashqari o'lim holatlari bo'lgan degan gaplarni eshitdim. Nimadir bo'lishdan qo'rqibam, qanaqadir kamerami, nimanidir o'ylab bormadinglarmi? Bu qiziqdi shu savol ham. Yo'q, chunki blogerlar bemalol xavfsiz o'zlari borishgan, nimaga biz qo'rqib borishimiz kerak? Blogerlar emas, blogerlarni qo'ying, ular o'zining kamerasi bilan borgan. Men sizlar haqingizda gapiraman. Sizlar konkret boryapsizlar maqsad bilan. Shuni ko'raman, men ham ko'rib, o'sha narsani, emotsiyani his qilay degan maqsadda boryapsizlar. Lekin natijani bizga yetyapsizlar, lekin biz uning uchun ko'rishimiz kerak shuni. Sababi omma uchunmas, o'zlarining qiziqishlari uchun borishgan. Agar omma uchun bo'lganda 3-4 ta odamni olib, biz kiramiz, siz orqada olib turasiz degan holat bo'lar edi. Masalan, siz ham shubhalanyapsiz, savol beryapsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ular ham blogerlarni ko'rib, shunga ishonib ketavermasdan, ishonch hosil qila, ya'ni kim odamda ishtiyoq, qiziqish paydo bo'lgan paytda har doim ham xavfsizlik qoidalariga amal qilinmaydi. Ishtiyoq odamni yetaklaydi. Endi shu narsani ko'rsat berish uchun chiqishyapti-yu. Lekin siz aniqligini aytish uchun ommaga kelib o'tiribdi-yu hozir bular. Ko'tarilgandan keyin guvoh sifatida kelishyapti hozir. Chiroyli, yana bir masala. Demak, bu yerda ishonayotganlar ham bor, umuman bunga qarshilar ham bor. Lekin ana shu, demak, bino yonginasida istiqomat qiladigan aholi vakillari tezroq bu binoni buzib tashlashsin. Yoshlarimiz ongiga salbiy ta'sir ko'rsatyapti bu hudud, deyapti va studiyamizga ana shu, demak, binoga yaqin hududda istiqomat qiladigan fuqaro Rahima Tojiboyevani taklif qilamiz. Ularning ham o'z munosabatlari bor. Assalomu alaykum. Rahima opa, demak, bu bino aslida, demak, bir necha yil avval o'quv muassasasi maktab bo'lgan. Aha. Nima uchun foydalanishdan to'xtatilgan? Endi bu bino juda mashhur bo'lgan. 71 yildan beri men bu binoni bilaman. 71 yildan beri. Bu Chirchiqda eng markazda joylashib, o'sha paytda gullab yashnagan joy bo'lgan, bu yerda tahsil olgan odamlar shunaqa mashhur texnikum bo'lgandi. Hozir bu yoshlarni aytgan gapiga bu yosh bolalar Chirchiqni anaqa chet-chetlardan aylangani kelishadi. Endi mana shu 4 yildan qayerdan ommalashib ketdi bu? Mana endi Chirchiq shahri tagiga suv ketgan, o'sha bir 10-15 yil oldin bir tomoni cho'kkan. Avariyaviy holatdagi binolar ko'p. Avariyaviy holatda. Nu u bino hali yana 100 yil turadi. Uni Yapon asirlari qurishgan ekan. O'sha paytda shunaqa mustahkam inshoot 15-16 yildan beri bu joy xarobaga aylandi. Hozir juda ham yomon. Bolalarimizni, navaralarimizni tashqariga chiqarishga qo'rqamiz. Nimaga desangiz, u yerda mast alas odamlar, taksikamanlar, hamma yomon odamlar o'shanchida. Shu yoshlarni ko'ziga ana o'shalar arvoq bo'lib ko'rgan bo'lishi mumkin. Yoshlar imini kunduzi kuni kelishmaydi. Soat 7 dan keyin, shomdan keyin sekin kirishadi. Iloji bo'lsa hammasini to'xtatib qolaman. Tushuntiraman, bolalar, mumkin emas. Yaxshi joy emas. Rahim opa, uzr, assalomu alaykum. Suiqasdlar bo'lganmi o'sha yerda? O'zining joniga qasd qilganlar bo'lganmi? Yo'q, suiqasd bo'lmagan. Endi shunga o'xshagan boshqa bu holat. 4 yil oldin bir o'lim holati bo'ldi. Demak, bo'lgan o'lim holati. 02 ni o'zimiz chaqirib, hammasini
juna 5-6 soatda nima qilib? Demak, noma'lum sabablarga vafot etgan insonni jasadi topilganmi shu yerda? Topilgan. Bo'ldi, shuni o'zi yetarli yo'q, rahmat. Yetadi. Assalomu alaykum. Xuddi shunaqa men ham savol bermoqchiman. Siz o'zingiz aytyapsizki, bolalarni to'xtatib qolaman. Ya'ni yaxshi joy emas deb. Nima uchun yaxshi joy emas deysiz? Endi o'shatga hali masalas odamlar, taksikomanlar, yaxshi odamlar kelmaydi. O'g'ri odamlar ham kelib shuning ichiga narsa yashirgan paytlari bo'lgan. O'shaning uchun xo'p bilmaysiz, mana bolalarni o'g'irlab ketishyapti. Qanaq qilib ko'chamizda hamma biladi. Biz o'tki bolalarimizni, navaralarimizni qo'ymaymiz. Потому что mana shunaqa qo'rqamiz. Marahim opani tushunishimcha, Rahim opam aytmoqchilar, u yerda har xil masalan alkogolga ruju qo'yganlar, taksi komandalar, narkomanlar o'zini shaxsiy hududi qilib olganda va o'sha joyda istiqomat qilib va har xil mana shu yoshlar, qiziquvchan yoshlar borganda kelmasligi uchun qo'rqitib turadi demoqchisiz. Men shunday tushundim, shundaymi? Kirgizmaymiz-da, boshqa bolalar ham kelsa aytaman, kirmaydi. Ular kirgizmasdan qo'rqityapti. Bolalarga zarar yetmasligi uchun kirmaydi deyapti. Ular qo'rqitadimi yo'mi o'zini hayotga ulada? Yo'q, sizning fikringizcha u yerda yomon odamlar bor, kirmang deyapsiz. Lekin demak, o'sha yerda rostdan yomon odamlar bularni kelmasligi uchun qo'rqityotgandir. Atayin bir qandir yo'q, yo'q. Mana ko'pkin rejissyorlar Hilol Nasimov, Rustam Sagdiyev hammasi taniyman mana. O'shalar bilan chiqib qilganda yordam beraman. Mana ular shuncha syomkalar necha kunlab turishadi. Mana Rustam Sagdiyev vachi baron olganda 4-5 kun qolib ketishdi o'sha yerda. Turishdi. Ular filmani shu yerda suratga olgan. Ha, baron nima? Men terrorist emasman. Yana ko'p filmlar olindi. O'sha hammasi bilan o'sha nimalarda yashashdi, ovqatda qilishdi. Turishdi endi bu. Va mendagi ma'lumotlarga ko'ra qaysidir bir filmda siz ham tushgan ekansiz. Hilol Nasimovda. Aha, bu haqiqat. Hajar to'g'risida olishganda. Tushunarli. Ana shu bino haqida demak, atrofdagilarning ham fikri bor. Muxbirimiz maxsus so'rovnoma o'tkazdi. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Mistikaga ishonasizmi? Yo'q, yo'q, bolam ishonmayman. Ishonaman? Yo'q, ishonmayman. Men ham ishonmayman. Men yoshligimdan ishonmayman. Hozir ham ishonmayman. Kuzatilmagan, eshitganman. Shunaqa narsalar borligiga, lekin ishonaman. Hayotingiz davomida o'zingizda yoki yaqinlaringizda shunaqa g'ayrioddiy hodisalar bo'lganmi? Yo'q, bo'lmagan. Har kuni bo'ladi. Ko'zimga sharpa ko'ringan. Odam sharpasi. Institutda o'qiyotgan bo'lganmiz. Imtihonga 1000 test yo'llashimiz kerak bo'lgan. Toshmaydi. Juda ham katta imtihon, jiddiy imtihon bo'lgan. Har bir minutini hisoblab chiqqanmanda, kechasi 2 da tursam, bo'ldi, ulgurar ekanman. 2 da men bir odam turg'izgan. Shunda qo'rqib ketganman. Bo'lmagan bunaqa holatlar. Tushiga kirgan, ko'ziga ko'ringan, o'shanaqa narsalar bo'lgan. Psixologlarimizga murojaat qilmoqchimiz. Xo'sh, haqiqatdan ham odam o'zi bir narsani o'ylab, qandaydir real ko'rdim degan fikrga kelish mumkinmi yoki haqiqatdan ham qaysidir bir g'ayrioddiy holatni ko'rishi mumkinmi va buni qanday qilib farqlay olsa bo'ladi, haqiqatdan ko'rdi yoki bu tasavvur qildi degan tushunchani. Marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Bu juda ham bo'lishi 100% tabiiy holat, chunki oddiy misolda Amirxon masalan mana shu joyda men sizga mana bu dekoratsiyani orqasida xavf bor. Shunaqa ko'zga ko'rinmas mavjudot bor, ehtiyot bo'lib o'ting desam, siz birinchisida e'tibor bermaysiz, ikkinchi, uchinchi o'tayotganingizda o'sha mani so'zim sizning xayolingizga keladi. Keyingi safar sal qo'rqibroq o'tishni boshlaysiz. Iloji bo'lsa bunga o'tmaysiz-da, chetlab o'tishni boshlaysiz. Nega? Eshitgan bizdagi fikr neyronimizga joylashadi, u dasturga aylanadi, ong ostimizga o'tadi va bu u ong ostidagi qo'rquv bizni boshqaradi. Bu bolalarda kuzatilgan vaziyatda ham xuddi shunaqa, bular ko'rgan, eshitgan o'sha tayyor dastur bilan borgan. Men bu bilan inkor qilmoqchi emasman. Haqiqatan bizga ko'rinmagan vaziyatlar hozir kadrdagi vaziyat ham bo'lishi mumkin. Biz ularni chiroyli qilib farishtalar deb ham atashimiz mumkin. Ikki xil talqin qilishimiz mumkin buni. Faqatgina sharpa, qo'rqinchli nom berib emas, farishta deb ham. Mani hayotimda ham masalan juda ko'p insonlar bilan ishlaymiz. Bo'lgan voqealarni aytib berishadi, lekin ular yaxshilikka xizmat qilgan. Lekin biz uni inkor qila olmaymiz.
O'sha biz ko'rgan narsa va eshitgan narsamiz ongimizga o'rnagani uchun, ong ostiga dastur bo'lib kirgani uchun, siz ko'rmaganingizda ham tasvir bo'lib, ong ostidan shunda ko'zimizga tasvir bo'lib o'tib beradi. Eshitgan holatda, esimizga tushgan holatda tanamizda emotsiya beradi, ya'ni tanamizda qo'rquvni his qilamiz. Sababi shu, bizda neyronda u dastur o'rnab qoladi. Chunki katta rahmat, mana shu nuqtada yana bir insonni studiyamizga chaqirmoqchiman. Ana shu muassasada qachonlardir tahsil olgan, demak, Bahodir Bozorovni studiyamizga chaqiramiz. Ularning ham bugungi vaziyat bo'yicha o'z munosabatlari bor. Marhamat. Tushunishimcha, demak, qachonlardir siz ana shu muassasada tahsil olgansiz? Necha yil bo'ldi? 76-yildan 80-yilga qadar 4 yil o'qidim. 80-yil bitirdim. Chirchiq industriya texnikumi. 80-yil bu degani bir 80-yil. U 30 yildan oshib ketdi. 30 yildan ko'payib ketdi. Tushunarli. Siz tahsil olayotgan paytda qandaydir bir g'ayrioddiy holatlar kuzatilmaganmi? Yo'q, bunaqa g'ayrioddiy. Yo'q, bunaqa narsalar kuzatilmagan. Nima deb o'ylaysiz? Bugun mana shunday gap-so'zlar, u yerda qandaydir sharpalar bor, u yerdan insonning jasadi chiqqan degan gap-so'zlar paydo bo'lishiga nima sabab bo'ldi? Kim ommalashtirib yubordi bu gap-so'zlarni? Ana shu yerdagi mahalliy aholi vakillarimi? Hammasi mana hozir Rahim opa aytgandek, mana Chirchiq industriya texnikumi, oldin texnikum bo'lardi. Hammasi xarobaga aylangan. Shuning uchun bo'lishi mumkin. Ana shu yerdagi, demak, rahbariyat, hokimiyat vakillari binoni qandaydir rekonstruksiya qilish yoki siz xohlayotgan o'sha buzib tashlash holatlari bo'yicha ish olib bormayaptimi? Yo'q. Faqat tinch. Yo'q. Bunaqa narsa ko'rganim yo'q bilmadim. Qayerdan chiqdi bu gap-so'z? Endi bu endi gap-so'z bu anchadan beri ku bu narsalar hammasi bo'lgan. Bu bo'lgan narsalar bo'lganda deymiz-da. Insoniyat qadim zamondan ikkita narsaga juda ham qattiq qiziqadi. Ya'ni taomiga va ko'rib tomosha qiladigan tomoshaga. Hozirgi ancha to'q zamonda insoniyat bir zo'r tomoshani xohlaydi. Bu g'ayrioddiy tomosha bo'lsa-yu, juda ham o'tkir emotsiyalar bersa. Mana yosh do'stlarimiz xuddi o'sha emotsiyani borib sinab ko'rishdi. Va bitta narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Buni hammamiz bilsak kerak, filmlardan, kitoblardan zo'rlab o'ldirilgan insonning ruhi birdan arsh aloga yo o'sha narigi dunyoga ketmas ekan. Bu ma'lum faktda bu. Ya'ni zo'rlab o'ldirilgan yoki nogahon birdan keskin o'lgan insonning ruhi chiqib adashib qolar ekan ozginada, o'sha joyini tark eta olmas ekan. Bu juda ham kitoblarda berilgan. Shaxsan o'zim o'qiganim uchun ishonib gapiryapman va aynan o'sha ruh dodiriy boshlar ekan. To'g'ri ma'noda, tom ma'noda dodiriy boshlar ekanda keta olmas ekan o'sha joyini. Tushunyapsizmi? Ana xuddi shu narsa sabab bo'lgan bo'lishi kerak. Rahim opa aytayotlar, bitta bo'lsa ham o'sha o'lim holati bo'ldimi, demak ruh o'sha yerda tark eta olmaydi. Yoki agar bu suiqasd bo'lsa-ku, umuman bu dinda ham bor, suiqasd qilingan insonning ruhi arrosatda qolib ketadi degan gap bor eshitgansizlar, to'g'rimi? Yo uyaqqa, yo buyoqqa o'tkazilmaydi, bir qancha vaqt o'sha yerda yuradi. Demak, ana o'sha sharpani bo'lishi juda ham asos bo'lgan bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, xalq juda ham yuqori emotsiyalarni istaydi. Bolalarga o'xshagan, bu hozir ikkitasini eshitamiz. Tan olmaganlar qancha yarim chirchiq urib borib ko'rib bo'lgan bo'lsa kerak o'tdi. Shunday, mana shu nuqtada aytish kerak bo'lsa, bu gap-so'zlar ommalashishiga, yoshlar orasida, demak, keng tarqalib ketishiga blogerlarning hissasi juda katta. Va ular ham ana shu manzilga borib maxsus videolar tayyorlaganlar juda ko'p, hattoki ana shu nuqtada, demak, yashab ko'rganlar ham bor. Hozir ijtimoiy tarmoqda, asosan YouTube'da turli ana shunday mistik sharpalar, ruhlar ko'rinadigan hududlarga, manzillarga borib video tayyorlaydigan blogger Omonxonni videosiga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Undan keyin u manzilda nimalar ko'rganini o'zidan so'raymiz. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Bu videoda mashina tashandiq maktabga kiramiz. Va bizga aytishar bo'yicha, bu maktabda ko'pchilik o'sha bolalar qiziqib, kechqurun kirganida qaytishmaganlar ham bo'lgan ekan. Lekin bolalar ham bir ikki marta kirishgan, qaytib chiqishmagan. Bolalar kirishgan, shaytonlanib chiqqan bolalar. Va bu narsa bizani qiziqishimizni yo'qotdi. Kristal anaqasi. Bu binoda biza bir kema chog'i ikkisini qilishimiz mumkin. Mana hamma suvni ozdi ekan. Xullas, video boshla. Ko'ramiz, siz rahmoqsiz. Qarang, ancha kuchli ko'tarib kelganimiz kerak. Mana shu yerga, ayolga. Mana qani qovurg'a deb kakan. Kimdir baqirdi.
Mana shu organik mahsulotni qabul qila boshlaganimdan keyin, birinchi kundan boshlab men qon bosim dorini ichmay qo'ydim. Qon bosimim qanaqadir darrov me'yorga tushdi. 3-4 kundan keyin saxrim miqdori ham 7 ga tushdi. Bir oylik ichkarimda uje yengillik sezdim o'zimda. Bemalol o'tirib turadigan bo'ldim. Oyoqlarim qaqshab og'ir kuyishlari qoldi. Hozir uyqudan ham yengil turaman. Keyin qo'llarimga qanaqadir toshmalar toshuvdi. Shular ham yo'q bo'ldi. Bu mahsulot tozimizdan oldin oyoqlarim ko'p ishardi. Insulin ko'p olardi. Men mahsulot olgandan keyin oyoq uyushishlarim qoldi. Bo'yim o'sdi. Yo, zo'r. Bir oy ichdim mana hozir. Sekin-sekin saxrim tushib 6-2 ga tushdi. Ondan oshig'idi. Asta sekin o'zgarish bo'ladi. Asta sekin, ha. Keyin yana sal ko'tariladi, yana xullas kalom kecha tekshirsam 6-6 chiqdi. Ham ko'tarilardi, ham rezki tushib ketardi. Mana 2 gacha tushib ketardi. Shundan qo'rqishardi. Buni ichkanimdan hali tushgani yo'q, saxrim normalni bo'lib yuribdi. Ishonmay oldim boshida. Lekin ichkanimdan keyin kechqurungi dozasi, anu kapsulasini ichkanimdan keyin men to'chni uverim bo'ldim, shu bu shu narsa menga yordam beradi. Boshim og'rimadi, aynalmadi, yuragim sanchmadi, qo'llarim uyushmadi. Juda ham yaxshi ekan deb har kuni 3 mahal ichib turdi. Keyin 10 kun ichganimdan keyin toza hali sag'ir ketdi deb o'yladim-da, ishtima qolmaganday bo'ldi, yaxshi bo'ldim. Men shu mahsulotni ichganimdan beri 3 kun 4 kundan beri o'zimda rossa o'zgarishni sezdim. Charchoqlarim ketdi. Men mana shu effekt mahsulotini sag'ir diabet bilan og'rigan bemorlarga tavsiya qilar edim. Hoziroq qo'ng'iroq qiling 55 kod bilan 520-09-09. Omonxon va uning jamoadoshini studiyamizga taklif qilamiz, marhamat. Chiqilsiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, siz demak ana shunday g'ayrioddiy qandaydir tushunarsiz manzillarga borasiz, ya'ni odamlarning ko'ziga ruhlar, sharpalar ko'rinadi deb nom tarqalgan manzillarga borib, mana shu yerdan vlog tayyorlaysiz, video tayyorlaysiz. Va bu hamma ishlardan biri. Dedi. Xo'sh, nima uchun bu faoliyatingizdan maqsad nima? Xo'sh, masalan, aslida yoshlarni qo'rqitishadi. Ajib uchun nimadir yeb ketadi yoki ochda daraxt tagida tursang-chi bosadi, nimadirlar yoki tashlanib yuradi, qo'rq shudan, qarshi qo'rquv paydo bo'ladi. Va bola qorong'ijodan yurishga qo'rqadi. Biz qo'rqmanglar demaymiz-da, biram boramiz, hech bo'lib bo'lmaydi mana bizga. Nimaga qo'rqish kerak? Va xuddi shunaqa. Va men bu narsadan men butun ta hayotni yo'q ketganlarni taniyman-da. Ya'ni prosta aylan yuribdi bola, kechqurun uchta uyga qaytadi, jar masalan o'zim qotib bo'lgan joyda, jarda qaruvchi bitta qisqib ketgan. U qiz jinni bo'lib qolgan ustiga chiqib qolib ketgan uchun. Chunki nimaga mushuk tirs o'tdi, bo'ldi, u miyasiga o'zi yuklangan programma bor, o'sha miya yuklanadi, qanaqadir jin nimadir o'ylaydi va ket shu bilan u уже bo'ldi, u sindi o'sha yerda. Va yuragi qattiq qoradi qo'rquvdan, keyin dudug'i bo'lib qolgan bo'ldi. Tushunarli, siz ana shu manzilga bordingiz. Biror bir holatni ko'rdingizmi u yerda, nimalar bo'ldi? Qarang, mana. Xo'sh, ovoz keladi. U shunaqa joyda biz konkretni vohma bo'ladi va vohma bo'lib ovoz kelgancha biz boramiz va o'tda masalan g'ich bo'ldi. Eshik shamoldan g'ichildi va o'shani ko'ramiz va bo'ldi va xuddi shunaqa har bitta videomiz. Agarda oringizda mana shu men videolarni ko'rmagan bo'lsangiz, bilan og'iz nimadir bo'ladi. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, iltimos fikr bildirmanglar, chiqib videomni bir kamida 5-tasini ko'rgan fikr bersam xursand bo'lardim. Chunki hozir bu yerda kak butta videoni hozir ko'rdik. Xuddi bir qandaydir bir qo'rqinchli holatlar bordek, qandaydir bir ujus formatdagi filmlarni eslatadigan qandaydir bir effektlar qo'yilgan. Aslida u yerda sizning fikringizcha hech narsa yo'q. Da, xuddi shunasini isbotlash maqsad chunki. Maske umuman ishonmayman. Siz ochko yig'ish uchun shu ishni qildingiz deb o'ylayman. Masalan, menga qanaqa manfaatli bo'lasiz? Odam soni ko'payadi yozilish uchun. Prosmotr. Bloggerlar hozir shu narsaga o'tib ketgan-ku. Qarang, qarang. Xo'p, endi gapirsam bo'ladimi? Ha, gapiring. Bo'l, bir gapim bormi siz? Fikrim yaxshi deb hisoblayman. Xo'p, qarang. Agarda men prosmotr xohlaganimda, men prem oq kiyimda odamni tiqib yuborardim-da, shunsa, men qo'rqib vohma qilib yurardim. Yoki kimdir orada yo'qolib qolardi, qon topolardik, nimadirlar bo'lar, agar men uchun bu juda ham easy. Va 100% yuraman, men prem hozir. Abu narsalarni tiqib yuborgandirsiz-a? Yo'q. Aman bu suyinglarni ham qatamlar, mushuklarni ham kuchlarni hozir mana shu ko'rsatuvdan keyin xol siz boring, mana kim bor, hamma borsa xudo xohlasa ko'radi. Biz u narsani prosta biz
obzor chiqmiz biz. Shoshoy kirib obzor qilamiz va bizning orqamizdan o'shalar qaytib kirganda masalan bola qorong'udan qo'rqmaydi. Shoxsa siz aytishingiz mumkin bola qorong'udan qo'rqmadi. A biz prem kirib ko'rsamiz mana ishol bo'lmadi-ku deb. Mana suv issiq, bolangizga mana juda oddiy tushuntiraman. Suv issiq, bolangiz qo'l kuymagan suv issiq chumaydi va biz kirib ko'ramiz va bo'ldi ishol bo'lmadi. Shunaqa qarayman. Hozir qaray mana qayerda aytganman deb savol berdingiz-ku kim? Misol uchun etish shart emasda sizni xatti-harakatlaringizdan bilinyapti. Masalan, mana kino ko'ramiz, to'g'rimi? Hind kinolarini ko'rasiz-ku, bir-birini mana ko'z qarashlari bilan o'zi bir-birini sevadi, sevgini qilib berishadi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa narsa. Siz gapirishingiz shart emas, o'zingizni xatti-harakatlaringizdan. Xo'p, mayli. Gapirmagan bo'lsangiz, nimaga sizga ergashib mana ikkita bola kiribdi. Ertasi kuni hozir aytishyapti, kirib ko'rdik biz, ko'zimizga ko'rindi deb. Xo'p, tushunarli. Siz balki inkor etishingiz mumkin. Demak, ana shu yerda hech qanday ruh ham, shapra ham hech narsa yo'q deb. Lekin bari bir siz ana shu manzilni ommalashtiryapsiz va u ommalashgandan keyin yoshlar borib ko'ryapti va buning jabrini ana shu manzilda yashaydigan aholi vakillari ko'rishyapti. U qanaqasiga? Uzr, men to'g'risi eshitmay qoldim. Qanaqa jabr? Bular ana shu demak, binoga yaqin hududda istiqomat qilishadi, yonginasida. Bularga yoqmayotgani ana shu yerga yoshlar demak ommalashib kelib, nimani ko'rarkimiz deb qidirib yurishgani. Gerçekten siz o yerde hiç narsa yok deyotgan bo'lsangiz ham. Demek ki siz tushunishimcha birgalikda jamoadoshsiz, bularni ham eshitmoqchimiz, rejissyorsiz. Bu vaziyatga qanday munosabat bildirasiz? Aynan shu janrdagi narsalarni biz o'zi YouTube'da ishlaganimizda talabga ko'ra qilamiz va ular yoshlarni xohlagan narsasini yoshlar xohlagandek bersak, yoshlar o'zi xohlagandek katta bo'ladi. Biz mana o'sha psixologimiz ham aytdilar-ku, programmalashtirilgan bo'ladi deb. O'sha programmani dasturi qayta dasturlash mumkin. Buning uchun shunchaki gapirish emas, chunki uni atrofidagi yaqinlari, akalari, opalari, qo'shnilari, o'zini yosh kattalar qo'rqitadi. Bu yerda bunaqa bor, bu yerda mana bunaqa narsa bor, bormagin debdi. Har kuni, kunda-kunora shu mavzu ochilganda shu qo'rqitiladi. Biz ham bormanglar, borsanglar qo'rqmanglar deganimiz foydasi yo'q, biz ko'rsatib beramiz. Yana ham o'sha effektliroq bo'lish uchun ta'sirini. Birinchidan İkinciden, yani bir tanesi var ki biz aynen oşa teknikumge mana şu Omoxon blogu uçun video ayağını bormaganmiz. Mən o teknikumge borib seriyal sözge tüketmadım. Mən kızıqtırıyatken nərsə bu etdəmir etdiyapsız. Mənə şunday xalatlarını yarçıke xərəkətləmən, mistikiski dedin. Nəmə ki aynen şuna qatiyama dediyiz, bu et şunday xalat. Mən var uzur, bu gəb qaçan etdim. Aynen şu gəb, yox, siz notu üçün siz demək. Uzur, savalıyız başlayın gəriyin. Sizni noto'g'rimas, biz sizni to'pi to'g'ri tushundi. Yoshlikda meni qo'rqitgan uchun shuni inkor qilish uchun borib syomka qilmayman, ko'rsatmayman dedingiz-ku. Tamomdir, tashlanib qarang. Savolingizni iltimos. Yo'q, deyapsizlar, lekin bilasizmi, bitta teskari effekt ishlayapti. To'pi to'g'ri. Bitta narsani omagini qattiq zapret qilsa, bola borib o'shani olishga harakat qiladi. Zapretni plot qiladi. Xuddi, yashang. Xuddi shu effekt qosilarda ishlayapti. Mana bitta qish narsa yo'q ekan, kelmanglar, mana qorong'i kim qiziqmaydi? Mana 17 yoshda. Bizga ham 17 yosh bo'lsa borardi balki. Xo'sh, uzrlarimni ruhiyatiga ta'sir qilyapti, aks ta'sir qilyapti deb aytaman. Mana 4 yoshli qizim ham qo'rqmasdi hech narsadan. Hozir hamma narsadan qo'rqadigan bo'lgan, to'g'risi. Qatkadir borsa, albatta uyg'otadi va boradi. Kechqurun o'zi qo'rqmasdi. Xatti-harakatlaringizdan, sizning xatti-harakatlaringizdan bormanglar degan narsa emas, qo'rqmanglar degan narsa emas, qaytanga qo'rqityapsiz. Menimcha shunaqa deb o'ylayman. Bu yana shaxsiy fikrim, yana bilmadim. Men hozir o'sha hozir syomkani oldim dedi-da, mana o'sha yerda kechirasizlar, ming bora uzr, syomkani o'sha yerda oldim. Nima qiladi sizlarga ta'sir deyapsiz? Ta'siri har tomonlama bor. Ijtimoiy ta'siri, iqtisodiy ta'siri ham bor. Masalan, iqtisodiy ta'siri deyish mumkin. O'sha yerdan uy oladiganlar uy olmay qo'yishadi. Arvoqlar bor joyiga qo'shni bo'lishni xohlamayman. Ijtimoiy ta'siri. Kelin tushirmoqchi bo'lgan sovchilar keladigan joy qaysi joyda palonchi arvoqlar bor joychi deydimi shunday qarang sizlar hozir o'zingizlarning blogingizni yurg'izyapsizlar to'g'rimi ommaga o'zingizlarning qo'rquvingizni ochganingizni ko'rsatyapsizlar lekin bu qanchalik davom etadi odam baribir bir nima ish qilishdan oldin maqsad qo'yadi-da maqsadga qarab ketadi lekin sizlarniki bu vaqtinchalik o'zingizlarni kelajagingizni shunaqa yoritmoqchi ekansizlar bu oxirgacha bormaydigan narsa-da Bolalar katta bo'lganda u narsaga qo'rquv bilan qaramasligi mumkin sizlar tomonidan qaraganingizda. Lekin shunaqangi bolalar bor, bu narsani noto'g'ri qabul qiladi. Uji qo'rquvni qo'rqish sizlardagi psixikasi boshqacha bolalar boshqacha qaraydi. Boshqachalari qo'rquv bilan sal qorong'i tushgani qo'rquvni boshlaydi. Vaqtinchalik o'tib ketadi deb o'ylayman bu narsani, chunki meni kommentlarim agar menimcha hech kim kim videomni ko'rgan vaqtda. Uzr, men bor uzr. Hech kim ko'rmagan. Shaxsan men o'zim ko'rganman. Bolalarim tomosha qilib turganda o'zim ko'rganman. Savol berib olasiz sizga. Yo'q, hali javob bermadim. Ey, shoshmanglar. Navbat o'tdi. Qaranglar. Xo'sh. Bitta savolim bor deysizki. As javob berib oling, bular keldi. Mos soqqoch ketib qoladi. Xo'p, qaranglar. Oringlarda hech kim meni kanalimni ko'rmagan
Ve sınıf bana fakat kendi şunaki video aladı bu olaysa. Özür sizden taşkarı. Siz var korkuyansız. Sizden taşkarı. Ben olmadı bu olaysa. Her gün uşağıcı okarada olaysa. Yok. Biz başka rekordla koyamız. Başka nasalayam kalamız. Ve orada kıramız. Ve eğer de şunası kozu konu koyan ekanı. Ve вообще то ben mesela eğer de mesela bulan tanımasam ben bulaki fikir bildirmeyim. Çünkü ben tanımayım. Eğer hoz bul Omoxon degenler video koymayganda başka hol çıksam hoşan fikir bildirardı sizler. İyi bu kanaka holat bu. Tushunarli. Hozir hamma tushundi. Siz demak mistik hududlarga borasiz. Ana shu hududlarga bor, bu yerda hech narsa yo'qligini aytasiz. Hamma shu narsani tushundi. Ko'rmagansiz deb turib, shunchaki ayblash keragi yo'q. Ya'ni sizni formatingizni bu yerda o'tirgan hamma tushundi va umumiy savol shu bo'lyaptiki, bundan maqsad nima? Xo'sh, bundan maqsad bu kak ko'rsatuv va ko'rsatuv kak chunki bu PR sizda bo'lyapti. Sizda PR bo'lyapti. Agar bitta savol sizga bersam, aslida savol bersam. Mana shuncha keldingiz bu yoqqa nimaga siz shunaqa o'zingiz tutyapsiz? Bir oyog'ingiz mamnaqasiga qo'yibsiz, bir mamnaqasiga o'tiribsiz. Qanaqadir bemadaniyatliroq bo'lib o'tiribsiz-da? Bu bolada madaniyat emas. Men insonman. Yo'q, men tushunaman, lekin nimaga siz o'zingiz shunaqa tutyapsiz? Men erkin insonman. O'zimni tutaman. Lekin bitta narsa, bularning gapida ham jon borki, menimchida ozgina bo'lsa ham PR hidi chiqyapti-da bu yerda. Keyin men sizga bitta narsa chiqmayapti, aniq PR bo'yapti bu. Bitta narsa aytmoqchiman. Sizga so'ramoqchi, sizga savol. 3 marta eshitdim-da, singlim sizdan. 4 yoshdagi qizim shularni videosini ko'rib, psixologik qo'rqib oldi. Nimaga qizingizga ruxsat berasiz bunaqa bolani? O'zi bolani, men bu bolalar o'zini tegi mana 17 yoshdagi bolalar o'sha tashlandiqqa borib, bular ham uje arvoqni ko'rdik deb psixologik o'zgarish bo'lib turdi. Siz nimaga 4 yoshdagi bolangizga shu narsani ko'rsatishga? Men boyadan beri savol bergim kelyapti. Yo'q, boya aytib o'tdim, mana biz ko'rsatasiz shu narsani. Biz mehmon dedik, bol asabiylashib ketyapti. Men bu bolani o'zini ko'rib, men asabiylashib ketyapman hozir. Hozir qarang, 4 yoshli qizim hech qachon bitta o'zi bunaqa videolar ko'rmaydi. Boya aytib o'tdim. Yuqorida mehmonga borganimizda katta o'g'illarim bilan jiyanlarim bilan hammasi birga o'tirib, bir 10 cha odam ko'rib o'tirishgan ekan. Men xonaga kirib qoldim. Keyin bularni ko'rdim, men videolarni o'zim ko'zim bilan. Shunday katta rahmat. Demak, ana shu manzilga borib, demak, binoni yoritgan va bino haqida gapirgan blogerlar safida bitta Omonxon emas, balki boshqalarni ham ko'rishimiz mumkin studiyamizga. Demak, yana 2 yoshlar tanigan ijodkorlarni taklif qilmoqchiman. İslombek Xolmurodov va Imron Umaraliyev, ular ham manzilga borib, hattoki tunab ko'rishgan. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Bugun biz 24 soat mana shu katta tashlandiqda yashaymiz. Ko'pchilikning aytishi bo'yicha bu O'zbekistonning eng qo'rqinchli tashlandig'i ekan va bu yerda jinli odamni ichiga kirib olgan holatlari ham kuzatilgan ekan. Aynan shuning uchun bugun biz hali hech kim uxlamagan ishni qilamiz, ya'ni mana shu 24 soat uxlab qolamiz. Challenge'imiz boshlandi. Kelishimizga ko'p vaqt o'tmasdan turib g'alati narsalar bo'lishni boshlandi. 9-sinf bola kelib, negadir bizga bilan so'rashdi. Keyin esa tomda chekalab yurib, birdaniga yo'qib qoldi. Bu boya yo bo'lib qolgan odam edi. A, suv qayerdan kelyapti bu yerga? Yo'q, odam qasdan yurib keldi. Ham yo'qdami? Voy, oyog'i! Seninga qiziq emas. Qarag'lama, tushunmayapman. U qayerda? U Islom qani? Islom qani? Voy, ana bola. Başka kanakada hatıl tuşlu işte lotta yoş bollarını ki kızlarını ki başka korkunçlu iş var. Vay bu şu çok çok ki. Uy, anı rastım mı kare? Assalamu alaikum, İslam. Assalamu alaikum, avalambar. Bu hammasi shunchaki video ko'p tomosha yig'ish uchun, ommalashish uchunmi yoki haqiqatan ham u yerda bir rosta kamiga bir narsa ko'rdinglarmi? Undan oldin bitta savolni o'rtaga qo'yamiz. Biz shu shaytonchilikka ishonamizmi aslida? Albatta ishonamiz, bor narsa, lekin musulmon kishini ko'ziga ko'rinmaydigan gap ham bor. Shuni ham inobatga olamiz. Undan keyin lekin psixologik men o'tda yurganimni qanaqadir ko'zimga nimadirlar ko'rdim deb aytmayman, aldamayman. Nimadir bo'ldi, qara, ashshoniya bo'ldi, shunaqa bor, bu narsa bor mana shu yerda. I zvuklarni eshitinglar. U zvuk
qanaqadir tovush eshitdim deb aytdingizmi, kimdir aytdi, adashmasam-a? Tovush eshitgan bo'lsanglar, u shamolni tovushdi deb o'ylayman, shtob anaqa devorlarga urilib, qanaqa geometriyasiga qaradir shamolni pishdi, challuvandi. Lekin, ko'rdim degan insonlarni ham eshitdim. Mosh ichiga jinkir olgan bo'lishi mumkin, mana. Assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? Yaxshisizlar, xush kelibsizlar. Albatta bor u narsa, chunki u yoqda juda ham yomon ishlar bo'lib ketgan. Aholini aytishi bo'yicha o'sha yerda bitta og'aynimiz bor edilar, o'shanga video olib, u inson bizani ertalabgacha turib chiqishimizga sababchi bo'lgan inson, ya'ni bizga qarab turgan u mahalliy aholi edi, sal bo'lsa ham qo'rqmasdi, lekin biz birinchi marta borib turib u joyda qolib yotish o'zi bizga qanaqadir boshqacha bo'lganda, chunki biz bino ichida yota olmaganmiz, ertalabgacha uxlashga to'g'ri kelgan bo'lgan. Keyin tomda yotib qolganmiz biz qo'rqqanimizdan ham, lekin u yoqda men aniq bilamanki u yoqda insijens bor, chunki zino juda ham ko'p bo'lgan joy. Xohlagan inson u yoqda borib, xohlasa ichadi, xohlasa boshqa narsa. Juda ham zo'r gap aytdilar, o'zim shu haqda boytam yer gapirmoqchi bo'lyotdim. Shunaqa narsa bor, to'g'ri, mana misol uchun biz havoni borligini bilamiz, nafas olamiz, lekin uni ko'ra olmaymiz. Yoki tokni borligini bilamiz, lekin ko'ra olmaymiz. Xuddi shunaqa quvvat bor. Yomon quvvat joylari bor. Energetika juda yomon va o'sha yerga kirilgandachi hamma yaxshi narsalar buzilib ketadi. Hamma yaxshiliklar yomonlikka aylanib ketadi. Ya'ni mana shu quvvatni quvvat manbai to'lla bo'lgan bir yomon salbiy quvvat joyi. Men faqat shuni ko'rganman yo'qda. Ana endi haqiqatan ham ko'zga ko'rinish holatlari bo'ladi edi. Qancha yomon narsalar bo'ladi. Bu tabiiy bu narsa. Mana shunga men javob bersam, tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Har bir narsaning yomon tarafi bo'lgan bilan yaxshi tarafi, har bir narsa yaxshilikka. Shotga kelishimiz ham, ovqatlanishimiz ham hamma narsa yaxshilikka. O't plus tarafga ham ishlaydi. U bor. Shu texnikum haqida aytaman. Bu texnikum u plusga ham ishlaydi. Masalan, men o'sha texnikumda taxminan ochiqchasiga aytaman, 2-3 ming dollar pul ishladim o'sha texnikumdan. Qanaqasiga? Men rejissyorman, o'sha takliflarimni, reelslarimni, zakazlarimni o'sha suratga oldim. Bu pul esa i Hindistondan kelib, aynan texnikumda kino olishgan. Ko'rsanglar, Bollywood ancha zo'r va yana Morgan Stern degan muzikant bor, texnikumda klipini oldi yaqinda. Bu plus taraflarini aytib o'taman. Menimcha bu men hisoblayman, texnikum qanaqadir syomochniy plashadka uchun dekoratsiyalar qilib, qanaqadir intervyular oladigan, podkast qiladigan joylar qilib qo'yish kerak deb o'ylayman. Mana nazarimda, mana yo'nalishim bo'yicha. Bilmadim, kimdirlar agar puli bo'lsa, kimdir zavod qilishi mumkin agar. Energetikasi shunchalik yomon joy ekan, shunchalik qo'rqinchli joy ekan, nima qilasiz o'sha yerga borib? PR uchun yana biz u yoqqa blok olgani borganmiz, ya'ni bizda jamoamiz a'zosi bor, Isom TV degan inson bor, o'shan bilan qiziqib har xil challenge'lar olamiz. U yoqqa borib biz qo'rquvni yengamiz degan maqsadda borganmiz. Lekin aytib o'taman, yana bir marta aytib o'taman, u yoqda hamma narsa bo'lgan bo'lishi mumkin. Men masalan ishonmayman bu narsaga. Nimaga ishonmaysiz? Men ishonmayman. Nimaga ishonmasligingiz so'ramasiz? Menmi? Men o'zim hali ko'rganim yo'q. Yo'q, hozir 1 sekund ishonmayman deysiz. Men o'zim borib ko'ray o'sha narsani, keyin ishonaman. Siz o'zi aslida sizga qachon e'lon qilishdi bu yoqda ko'rsatuv olinishini? Mengami? Siz ekspert bo'lib kelgansiz, to'g'rimi? Siz ekspert bo'lsangiz, yo, bizning YouTube'dagi videoyimizni ko'rishingiz kerak edi birinchi o'rinda. Men YouTube'da ko'p narsa ko'raman. Yoki siz u yoqqa borib turib ko'rishingiz kerak edi, keyin fikr bildirishingiz. Men YouTube'da ko'p narsa ko'raman. Bu narsani nimadan? Xo'sh, to'xtanglar. Siz nimadan nimaga ishonmayapman demoqchi? Siz tushunmayapman. Chunki bu narsa PR uchun bo'lyapti. Qaysi narsa? Bu narsa. Endi 100 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan yaxshi-da. Menga kerak emas bu narsa. Yo, endi nima? Unda fikr bildirmas. Bu narsa qiziqib nima kerakligi bor kirib, ekskursiya qildirib chiqaman o'zim sizni shaxsan. Xo'p, qarang. Qilaman. Hammasini. Opajon, menga bu narsa hozir bir narsa, Rahima opa. Labbay eshitaman. Siz hozir demoqchisizki, studiyamizga kelishdan avval ana shu yerda hech narsa yo'qligini va qolaversa binoni tezroq buzib tashlashlar kerakligini aytayotgandingiz. Hozir borib ko'rsam ishonaman deyaptilar. Demakki, siz olib borsalar, siz bir narsani ko'rsatasizmi yo'qda? O'sha nimani inshootda yaxshi joylari ham bor hali ham, yomon joylarini masalan ko'rsataman, потому что opajon, menga bu narsa kerak emas. Men qarang singlim, o'ta shunaqa voqealar bo'ladiki, jislan dovush chiqmaydi-da. Yoshlarni, qizlarni, yigitlarni qiyqirg'i eshitiladi.
Mana men eshitib necha marta shundan bilib olsangiz bo'ladi qanaqa. Mana endi masala oydinlashdi. Birinchidan ishonish, ishonmaslik bularning shaxsiy ishi. Lekin hozir mana yigitlar gapirgandek, din va ilm fan bir narsa haqida ikki xil tilda so'zlaydi. Misol uchun, tungi bosinqirashlar aksariyatimizni boshimizdan o'tgan va bu ikki xil talqin qilinadi. Diniy tomonlama sabablari tushunarli, psixologik tomondan qattiq ruhiy tushkunlik, istirob his qilinganda yoki noto'g'ri yotganda yoki asabiylashganda, chuqur o'ylanganda shu holat bo'ladi. Va hech kim inkor eta olmaydi. O'sha bosinqirash paytida quloqqa qandaydir tovushlar eshitiladi, ko'zga nimadir ko'riladi, ma'lum muddatdan keyin bu holat o'tib ketadi. Mas kibdi narsa aytaymi? Hozir to'xtang bir minut. Ishim yuzasidan biza mozorga ham borganmiz-da, yarim kechadi. U yerda menga hech narsa ko'rinmagan, hech narsa. Endi mozorda tirik jonzot yo'q. Bu tabiiy holat. Hop, bu nima? Bu shaxsiy nimaga ko'rinyapti? Sizga savol. Yuqorida aytdim, qarang mana. Bizni bu odamga ko'zga ko'rinadi. Qarang, tushundim, qarang. Mana ekspertlar o'tiribmiz, bir daqiqa. Ekspertlar o'tiribmiz. Nega bularga ko'rindi, menga ko'rinmadi deyapsiz? Bitta studiyada o'tirgan, bir xil muhitda o'tirgan odamlar nimaga siz boshqacha fikrlayapsiz? Nimaga men boshqacha fikr aytayapman? Bu tabiiy holat. Chunki yuqorida siz o'zingiz aytib o'tdingiz, hammada illyuziya har xil bo'ladi, deysiz, to'g'rimi? Qo'rqqanga qo'sh ko'rinadi. Buni shu narsani ko'raman deb borishgan, bularni ko'zga ko'ringan shu narsa. Ko'raman deb hamma borgan. Demak, siz bilan gaplashib ketyapti, ismingiz nimaydi? To'xtab turing, 1 minut yana bir narsa ayting. Jinnixonaga odamni olib borishayotganda, specialist birinchi o'rinda bitta narsani so'rashadiki, ko'zingizga hech narsa ko'rinmadimi deb. Bu degani jinnining belgisi bu. Bitta jin kechirasiz. Haylimalar gapirsam iltimos. Uzr. Shu opamizning fikrlarini o'zgartirmoqchiman. Menga ruxsat bersanglar, agar ishonsanglar va shu opamning fikrlarini o'zgartirmoqchiman. Qarshi joyda men bitta gap. Qarang. Qarang. Bizga bitta qarang. To'xtanglar, men gapirsam aylami. To'xting, bir daqiqa. Men yoshsiz. Mashhta men bitta. Albatta, biz hozir butun O'zbekiston emas, daje butun dunyo ko'rishi ham mumkin. Instagramga, boshqa sahifalarga ketadi bu. YouTubeda ham ketadi. Nargizaxon, shu psixbolnitsa degan gaplarni gapirmang, chunki mana shu birinchi kelgan ikkita bola o'zi nima dedi boshida. Hech kimga aytmadik, ustimizdan kulishi mumkin edi. Qarang, jur'at bilan butun yer yuzi kulishi mumkin bo'ladigan holat bo'lsa ham chiqdi-da, biz ko'rdik deb jasurlik bilan aytyapti. Demak, u nimagadir asoslanyapti. Shuning uchun ilm fanda skeptik degan narsa bo'lgan, bor. Kimdir umuman ishonmaslik haqqi bor. Lekin bu yigitlar jasorat bilan keldimi, demak nimandir ko'rgan bo'lishi mumkin. To'g'rimi bola? Hozir yana bitta narsani aytmoqchi edim mana sizga. O'zingizga ko'ringan. Siz aytdingiz-ku, men bozorga, mozorga bordim va hech narsa ko'rganim yo'q dedingiz-ku. Siz ko'rmagan bo'lishingiz mumkin, lekin o'sha juda ham o'sha mozorda ishlaydigan go'rkovlar bor-ku, shunday tanishimiz bor. Bu yerda shunaqa voqealarni biz guvohi bo'lamiz, shunaqa narsa bo'lamiz, buni biz ayta olmaymiz xalqqa. Bizga aytish mumkin emas deydi. Daje shunaqa narsalar bo'ladi, ko'zlarga ko'rinadi ham, hamma narsa bo'ladi. Lekin buni sizga kelib yetmaydi. Xuddi shunaqa siz eshitmagan, lekin haqiqatan sodir bo'ladigan narsalar bor. Tushunarli, katta rahmat. Lekin hozir ayrim ekspertlarimizni kechirasiz. Mumkinmi? Ayrim ekspertlarimizni fikri va qolaversa, hatto ki shu manzilda yashaydigan, yaqinda yashaydigan aholi vakillarining fikri, mana shu bir fikrga targ'ibot bo'lyapti. Mana shu manzilda haqiqatan bir narsa bor, albatta borib ko'rish kerak degan. Yo'q, biz bu narsaga hech qaysi yoshlarni chorlamoqchi ham emasmiz va sizni gapirayotgan fikringiz qaysi ma'noda tomoshabinga yetib borayotganini ham anglashingiz kerak. Bir narsa, Rahima opa, siz mikrofonni bersiz, bu studiyaga, u yerga, demak, olamon bormasligini iltimos qilgan ma'noda keldingiz, to'g'rimi? Olamon bormasligini, yoshlar u yerga kirmasligi kerakligini. O'tta hali energetika deyishgani juda ham yomonda, aura juda ham yomon o'tda. O'shaning uchun avariy sistema bo'lsa qulamaydi. Yoshlarimiz o'shatga kirib, mashhi birontasi spetsialni chiqib qo'rqitishi ham mumkin o'sha bolalarni. Shu holiga tushirib, hozir bolalar ham har xil kasalligiga uchrab qolishyapti shu qo'rquvdan. So'rardimki, shu inshootni yo restavratsiya qilib ishga tushirsa yoki o'shani o'rniga buzib boshqa narsa qurilsa, потому что shunaqa katta joy egallagan u inshoot. U etong oldin gullab yashnagan joy. Katta rahmat. Yana bir narsani aytib o'tish kerak. Bugun studiyamizda Madaniy meros agentligidan kelgan mehmonimiz ham bor va Chirchiq shahridagi madaniy meros obyektlari ro'yxatini ko'rib chiqdik va ayrimlarning fikriga ko'ra shu bino ham, demak, ro'yxatga olingan va saqlanish kerak bo'lgan bino ro'yxatiga kiradi deb o'ylaydi ayrimlar.
Aslida chi? Aslida unday emas. Bu obyekt qadimiy bo'lsa ham, mana aytib o'tdingiz, hozir yuqorida 50 yillik, 70 yillik tarixga ega bino ekan. Lekin shunday bo'lsa ham, madaniy meros obyektlarining, moddiy madaniy meros obyektlarining milliy ro'yxatiga kiritilmagan, ya'ni 846-sonli Vazirlar Mahkamasi qarori bor. Bu yerda shu davlat muhofazasiga olingan 8209 ta obyekt bor. Lekin Chirchiq shahrida ularda mana ko'rib turibmiz hozir 5 tasigina bor davlat muhofazasiga olingan obyektlar. Lekin bu yakunlandi ro'yxat degani emas. Siz o'sha hududda yashaydigan fuqaro sifatida madaniy meros agentligiga murojaat qilishingiz mumkin. Toshkent viloyat boshqarmasiga mana shu obyektni rostdan ham tarixiyligini isbotlab, bironta manbalarda keltirilgan bo'lsa uni tarixi haqida yoki mana hozir aytib o'tdingiz, film olingan. Bu ham juda ham katta, juda ham katta asos bo'la oladi davlat muhofazasiga olinishiga. Chunki o'sha yuqorida sanab o'tgan filmlaringiz hammasi reytingi juda ham yaxshi, o'zbek filmi, o'sha o'zbek kino arxivlarida saqlanadigan yaxshi kinolar hisoblanadi. O'shanda siz madaniy meros agentligini Toshkent viloyat boshqarmasiga murojaat qilasiz, qilishingiz mumkin. Bir nechta o'sha mahalla fuqarolari yig'ilib turib yoki bo'lmasam hokimlik nomidanmi murojaat yo'llasangiz, bizni mutaxassislarimiz joyga borib, binoni o'rganib va uni davlat muhofazasiga olish, kelgusida restavratsiya qilish yoki bo'lmasa, hech bo'lmasa o'sha atrofini muhofaza qilib, begonalar kirib chiqishini ta'minlab, kameralar qo'yib, mana shu holatlarni bajarishi mumkin. Chunki bu ish bilan menimcha galdagi qahramon shug'ullansa yana ham to'g'riroq bo'ladi. Hamza mahalla fuqarolar yig'ini raisi Bahodir G'aniyevni studiyamizga taklif qilamiz. Balki ularning ham bugungi vaziyat bo'yicha boshqa bir yechimlari bordir. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mahalla raisi sifatida ana shu, demak, manzilga turli uysizlar, boshpanasizlar, undan tashqari tarbiyasi og'irlar borib kirib, ana shu yerda xohlagan ishlarini, aysh ishratlarini qilishlarini cheklash uchun biror bir harakat bo'ldimi siz tomoningizdan? Endi juda siz aytgandek, shunchalik yetti aysh ishrat bo'ladigan joy emas, lekin bo'ladi. Yosh bolalar ko'proq fiziologiyasi bilan qiziq o'rganish qiziqadi. Chiqishadi tomdan nima fake snimat qilishadi, internetga chiqarishadi. Qiziq kechqurun kirib bir-birini qo'rqitadi shunaqa bo'lib. Misol uchun 3 ta bola kirib, o'zi atelna guruhpa bo'lib yurgan bo'lsa, boshqa 3 tasi kelsa, bolalarda shu qo'rqitish harakatini qiladi. Biz yetta 02 bilan ko'p reytlar o'tkazganmiz. O'sha narsani ana qilganda bo'lgan yosh bolalarni haydaganmiz, bir ikkita ichkilikka roja qo'yganlar uxlab yotgan anaqasi bo'lgan vaqtlari bo'lgan, ularni turg'izib olib ketgan melisaga. Lekin bir janjal bo'lib, bitta o'lim holati bo'lgan. Rahim aka aytganlardek, bitta o'lim holati bo'lgan, u ham hech kim o'ldirmagan, yo o'zi o'lib qolgan ichib, yo yiqilganmi, uni men aniq ayta olmayman. Melisa chaqirib olib ketilgan. Atak bolalarning makoni bo'lib qolgan. Bolalarimiz hozir bilasizlar qiziquvchan. Chetga chiqib, hali tomga chiqib olib rasmga tushadi, pastga qaraydi, olov yoqishadi. Shu, lekin bir hozirgi aytilgan hali jin, ins, balo, battar degan narsalarni o'zim ham yurganman, men sezmaganman, ko'rmaganman. Tushunarli, siz ana shu manzilda mahalla raisisiz. Sizning hududingizdagi bino va uning mana shunday qarovsiz ahvolda yoki bo'lmasa ana shundaylar yig'iladigan bir nuqta bo'lib qolishida sizning ham qaysidir ma'noda aybingiz bor. Uni cheklash uchun qandaydir inspektorlarni yollab yoki bo'lmasa u yerni bir kirish mumkin bo'lmagan hududga aylantirish yoki mana madaniy meros agentligi vakili aytgandek ro'yxatga kiritish bo'yicha bir aniq reja bormi? Hozir u reja yo'q. Nega desangiz, u texnikumdan o'rtasidan mahalladan chiqadigan yo'lak bor. To'sib bo'lmaydi. Etdan bolalar maktabga yuradi, odamlar bozorga yuradi, boshqa qiladi. To'sa olmaymiz uni etda. Lekin choralar ko'p ko'riladi. Masalan, 02 mana Davron Hidoyatov hokimimiz kelganlardan beri necha marta bizga yig'ilganmiz, mahalla faollari, masjiddan chiqqan faollar. O'sha yerda shanbaliklar organizator qilib boshqa qilganmiz. Bir necha bor 2 yilcha harakat qilib, tozalab boshqa qilib yurdik, lekin odamlarni ko'pchiligida hozir nima deydi? Noinsofsiman bo'ladi. O'shalar kelib, kechasi bo'lsa musul tashlab ketyapti, biz ham charchadik. Lekin tungi reytlarda, misol uchun PPS xodimlari mashinada keladi, kechasi 2 da ham kelishadi, 11 da ham keladi. Mana uzoq turmayman. 8:30 da, 9 da, 11 gacha kelsa, bir xilda mana ham chiqib ketishadi, aylanib chiqamiz. Har kuni demayman-ku, lekin qarovsiz qolgan joy emas.
Şundan bizani uzr hududumuz Allohga ming qatla shukrki hozir qizil hudud emas, boshqa ham emas, endi ko'rmasa sariq hududdamiz. Sal azgina o'zimizga yarasha kamchiliklar bor, lekin yomon emas. Baribir nazorat ostida. Tushunarli, katta rahmat. Tushunarli bu hammaga yoshlar uchun qiziqarli manzil. Agar xorijni kuzatadigan bo'lsak, bunday obyektlarni sayyohlar oqimi kengayadigan, ko'payadigan bir obyektga aylantirishadi va uni qandaydir qo'riqlashadi. Kerak bo'lsa odamlar u yerga pul to'lab kirishadi. Balki bizda ham shunaqa iltimos shunaqa men faqat pul shunaqa bularga sizga bir tavsiyam. Shundan ham foydalanaman. Mana 1941-45 yil oralig'ida bu yaponlar askarlari asirlikka tushgandi. Hozir bir opamiz bir ta'kidlab o'tib ketdilar. Bu yaponlar haqiqatan ham Toshkent shahridagi o'sha Alisher Navoiy teatrini qurishgan va ikkinchi bir qismini Chirchiqqa jo'natishgan. Endi hozir o'ylayapmanki, shu binoni ular qurgan. Va biz hozir bizga juda katta yaponlar shunaqa loyiha taklif qilyaptiki, O'zbekistondagi yaponlarni qurgan binolarini, qabristonlarini o'rganib berish. Balkim siz mana bular birgalikda biz ham yordam berishimiz mumkin. O'sha obyektni tarixini isbotlab, ko'rsatib, asoslantirib, undan faqat foydalanish kerak. Men o'ylayapmanki, u binoni faqat davlat o'zgarar vaqti keldi. O'zgarar vaqti keldi. Bu yerda biz Yaponiya bilan hamkorlikda xalq diplomatiyasi bu yerda juda katta rol o'ynayapti. Uni bunaqa ahvolda qo'yishga mana bu bolalarimizga ham tavsiya qilamiz, ko'proq bir kitob o'qisalar va shuni biz u binodan juda katta foyda olish imkoniyatimiz bor o'xshayapti. U narsa gap chiqilgan, lekin buni Yaponlar qurganidan tarixiy fakt bilan tasdiqlangan narsa yo'q u narsa. Yo'q, menda bizda ma'lumot bor. Yaponlarning ma'lum qismi Chirchiqqa jo'natilgan degan arxivdan manba turibdi. Lekin ularning aytgan gapi bilan hozir hamohang bo'lyaptiki, Yaponlar qurgan bo'lsa, ular bizga taklif qilyaptiki, shu qurgan binolarimizni o'rganib beringlar, chunki qiziqyapti-da. To'g'ri kelyapti. Bo'lishi mumkin, lekin bizada u fakt yo'qda. Biz yordam beramiz. Bizda hozir aslida bu texnikum o'zi endi qurilgan 38-yilda bitganda, bu undan oldin boshlanib. Shu faoliyat ko'rsatgan 2006-yilgacha adashmasam texnikum bo'lib faoliyat ko'rsatgan, keyin cho'kib anaqa yorug' bergandan keyin bu to'xtab qolgan. Mana hozirgi kunga bu 17-yilda bir narsa g'isht invest degan bir tadbirkorga sotilgan, investitsiya kiritish anaqasi bilan ular oldi 2 yil davomida kirizmagandan keyin qarorga asosan ulardan qaytib davlat aktivlariga yana o'tkazib yuborildi. Hozir mana 23-yilimiz bo'lsa, bizada menimcha iyunmi iyul oyida uje oliy sudda qarori bilan yana davlat aktivlari hisobiga o'tkazildi. Hozir chora tadbirlar ishlarini ko'rilyapti, yo sotadi yo nol anaqa baho bilan beradi kimgadir. Menimcha shu egasi chiqsa biz hamma shu gaplardan qarnasidan qutulamiz. Xudo xolasa shunga kelyapti. Bu shundoq tashab qo'yilmaydi. Bu bilan hokimning o'zlari uje shahardan qaysidir tashkilotlardan, menimcha shu davlat aktividanmi, qurilish anaqalardanmi odamlar bilan kelishib, 3 martalab ko'rib, rasmga olib, bir apredelonni bir narsaga hal kelishmadi. Yo bizlarda endi bizilmasa kerak, yo birovga topshiriladi, bir narsa bo'ladi shetda. Tashab qo'yilmaydi bu. Lekin bu bino kontrolda. Tushunarli, yana bir holat inobatga olish kerak. Bino avariyaviy holatda va u yerga kirish har kim uchun qaysidir ma'noda xavfli va buni ham agarda madaniy meros agentligi inobatga olsa va ro'yxatga kiritadigan bo'lsa, bu tomonlarni ham menimcha hisobga oladi. Men hayron bo'layotgan narsam, hokimiyat shundan xabardor ekan, shu paytgacha indamay qarab turganiga. Davno buni уже o'rash kerak edi. Albatta devor kimnidir bosib qolish kerak edi. Timbo'li u yerda suv oqyapti, yarmi cho'kkan deyapsizlar. Hokimiyat vakillari ko'rayotgan bo'lsa, bir tafakkur qilishsa yaxshi bo'lardi. Yana bitta narsa bor-da, shu o'rinda eski olib qo'yish kerak. Biz yoshlar bilan ko'proq ishlaymiz. Biz yoshlar bilan kommentariyasini bitta-bitta o'qib chiqamiz. Ishimiz shundan iborat. Ha, PR bor. Biz PR uchun qilamiz. Bu PR bo'lishini xohlaymiz va o'sha tashlandiq binolar soni kamayishini xohlaymiz va buni e'tirof etamiz videoda. Shuning uchun Omoxon boyadan beri aytadi, videoni ko'ringlar, videoni ko'ringlar. Chunki faqat o'zini kanalini reklama qilib qo'ygandek bo'lmasligi uchun ko'rib keyin gapiringlar deydi. Bizning maqsadimiz o'sha tashlandiq binolarning kamayishi, o'sha videolarda ham aytilgan Chirchiqdagi o'sha tashlandiq mavhum olamdagi aloqador binoni o'rab qo'yilsa, o't pulli qilib qo'yilsa, boshqa bir tashlandiq binoni topib bolalar o'sha yerga boradi. Blogerlar yoritsa-yoritmasa, bu narsa doim bo'lgan. Blogerlar chiqmasdan oldin ham bo'lgan, balkim kuchayib ketgandir ularni ko'rish oqibatida. Lekin shu narsani obod qilish kerak, rekonstruksiya qilish kerak, tuzatish kerak. Va bizning kommentarlarimizni o'qib turib, biz borgan boshqa obyektlarni tuzatib,
o'zlari uchun foydalangan tadbirkorlar rahmat etgan joylari ham bor. Hozir bu yerda tadbirkorlarni chetga suringlar, sizlar yoshlar debdi, iltimosim bor edi. Maylimi gapirsam? Hoz gapiring. Gapiring, opa, fikringiz bening chiqani. Qo'y beringlar, gapirsinlar. Yosh blogerlarga iltimosim bu. Ma'lumki, buni iltimosim ko'pchilik qabul qilsa kerak. O'tgan yilimda endi sizlarga ham iltimos qilardim. Shunaqangi videolarni chiqaringlarki, yosh bolalarga ham, kattalarga ham foydasi tegsin. U shundan faqat yoshlar emas, kattalar ham foydalanib, o'shandan mazza qilsin sizlarni ko'rayotgan video roliklardan. Albatta, shuning uchun fikringizga. Shunaqa bo'lish kerak. Bino haqida. Katta rahmat. Obyekt haqida gapiradigan bo'lsak, mana hozir videoda ham ko'rdik. Unchalik ham yomon ahvolda emas. Biz hozir mutaxassislarimiz tomonidan bundan battar ahvolda bo'lgan obyektlar ham restavratsiya qilingan. Xalqaro tajribada ham bor. Mana shunga o'xshash binolardan turizm maqsadlarida foydalanish, sayyohlarni jalb qilish maqsadida foydalanish. Chirchiq shahrida hozirgi kunda ancha kamaygan sayyohlar keladigan obyektlar va Chirchiqni bu turizm potensialini ochib beradigan obyekt sifatida ham ko'rilishi mumkin. Bu uchun sizlar avvalo mana hozir aytgan tavsiyam murojaat qilish kerak. Faqatgina o'sha madaniy meros agentligi yozma ravishda obyektni rasmlari bilan murojaat qilsanglar, bu yog'iga harakat qilamiz ijobiy hal qilishga masalani. Tushunarli. Qayg'urish ham yoshlarni kirish borasida yoki u yerdagi xavfsizlik borasida ham bu muammo bartaraf etiladi. Qolaversa asossiz turli mishmishlar ham kamayadi. Ishonamizki, demak, Hamza mahalla fuqarolar yig'ini faollari bilan birga bu mavzuga diqqatliroq bo'lasiz. Balki kelajakda haqiqatdan ham, demak, mamlakatimizga kelgan sayyohlarning eng gavjum nuqtasiga aylanar ana shu manzil. Ishonamizki, bu masalaga Chirchiq shahar mas'ullari ham bee'tibor qolishmaydi va bu dasturda aytilgan ayrim gaplar asosli, ba'zilari asossiz. Xulosa chiqarish o'zingizdan. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi, faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling.